Assalomu alaykum, azizlar. Bugun biz sizlarga real обзор lar qilib beramiz, bittama bitta. Ha, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? Bular 250 mingdan, aka. Mana shu arzonmi, aka? Тройка bu, aka, mana. Kiygan shu ekan shunaqa. Ha, shu, aka, shu ustimdagi, aka, shu narsa, aka. Futbolkasi bilanmi? Ha, aka, futbolkasi bilan, aka. Aka, to'rtta bering. Mana shu To'rtta. rangidan ikkita, mana bundan bitta, qorasidan bering bitta. Ha, Tom Sinsi ham bor, aka. Har xil Tom Sinni rangi ham bor, aka. Mana Tom Sinslar hali chiqqani yo'qda o'zi. Bizga ham размер bo'ladi. Aka, hamma размер i bor, aka. Eng kichkinasi o'zim kiyib turibman hozirda. Mana shu yorib yuboribdi, lekin chiqarishdi. Ha, Bu aka. Xitoynikimi, aka? Yo'q, aka, o'zimizda chiqadi bu, aka. Xitoydan ammo qolishmayapti, aka. Sifati qarang, tikilishlari, чёткий ligini qarang buni, aka. Cho'ntaklari замок, aka, buni. Xitoyning narsasini so'radim. 750 ming deyapti. Xuddi shunaqa. Aka, 750 ming. Bizda qarang, to'rtta, uchta olyapsiz, пачка qilib olyapsiz. Mana shu rangidan ham bitta qo'shib yuboring. Bo'ldi, aka, biz to'rtta. Ha, to'rt, bu bilan beshta. Bu bilan beshta. Ha, bo'ldi, ho'p, bo'ladi, aka. Bo'ldi. Размер i har xil qilib berasiz. Размер ho'p bo'ladi, aralashtirib beraman, Ha, aka. bo'ldi. Tayyorlab nima qilib bersangiz. Bo'ldi.